Salom do'stlar, bugungi videoda biz Like Blockda yashab qolamiz va bizning maqsadimiz Ender Dragonni zabt etish va bizning oxirgi kunlarda Belvoy John o'rtog'imiz qo'shiladi. Ha, kanalga obuna bo'ling. Biz esa boshladik. Demak, hazillashdim, tez 1000 ta bo'laylik. Iltimos sizlardan. Iltimos. Mayli, sindiramiz. 1000 ta bo'lsak zo'r bo'lardi lekin. Sindirib olib tashlaylik. Nima urdi? Mayli. Hech nima qilmaydi. Sindiraylik bularni ham. Olmosli bolta, bu nezratlikka o'xshagan, lekin yog'ochli. Qancha sehr qilingan bunga? Tez tez sinab tashlaylik, farqi yo'q. Bu yonishi kerak desam kiysam, to'g'ri yonadi. Buni olib tashlaymiz, balki kerak emas. Xo'p, uy kuyapman. Ha, kuyadi, aytgancha yetsa. Buni olib tashladim va kutaylik, tez alov o'chdi, mana bo'ldi. Sindiramiz. Buni ham sindiramiz, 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 sindiramiz. Bu pastda undoq chiqib ketarmidi? Chiqib ketdik. Sindirdik, tozaladik, qildik, o'ldirdik, hamma narsani sindirdik, tushdik, tepaga chiqdik, gaz to'ldirdik, otdik, otdik, pastga otdik, tushdik, loot qildik, skeletlarni o'ldirdik, hamma narsani qilib, lootlarni qilib, TNTlar qo'yib boshladim portlashni. Bu baribir kerak emasda. Ke uka, yo'g'ing bormi? Ke. Mayli. Tushib ketib qoldim. Yaxshi, mayli, hech nima qilmaydi. Ke uka, kelsan ham. Uka, to'qing bormi? Ke, ma. Ma. Bir uraman, o'ladi, keyin yopishib yotibdi. Xo'p, buni qilamiz. Ke uka. Ma. Ma. Bo'ldi, o'ldi bechora. Xo'p, endi buni sekin bu yoqqa ko'ramiz. Op, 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 ko'rasizlar, ko'ryapsizlarmi? O'tirgan holatda ikkita blok qo'yaman tepaga. Bundan ikkita blok qo'yib ketmoqchi edim, o'xshamadi, mayli. Yog'ochimiz qolmay qoldi. Lekin bizda ko'p yog'och bor. Shuni o'zi yetsa kerak deb o'ylayman. Keyin yetsa yaxshi bo'ladi. Xo'p, tekislaymiz. Qo'yamiz, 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 qo'yamiz. U ko'ryapsan, yana shunaqa qilib olaman. Qo'yamiz, mayli, yog'ochimiz tegib qolmasin. Xo'p. Tez-tez qilamiz. Vaqt g'animat. Endi piu, pum, sal qolsa tushib ketardim. Xo'p. Endi bu yerda tekislashimiz kerak. Uychaga o'xshab, mana shu uycha bo'ladi mana shu yer. Qo'yib chiqaylik. O'p, mana, mana bu yoqqa, bu yoqqa qo'yamiz, bu yoqqa qo'yamiz, bu yoqqa, bu yoqqa qo'yib, to'g'rilab, qo'yib sindirib, endi yoniga devor qo'yishimiz kerak. Ya Grox. Xo'p, tepaga chiqib, aylanib, qo'yib, aylanib, yana qo'yib, ikki qavat qo'yib, endi sandiqlar qo'yilib va ketishdan oldin narsalarni mana shu yerga solib qo'yaman. Mana turib turaveradi. O'rtog'im kelganda beraman. O'rtog'im emas, do'stim, sinfdoshim. Xo'p. Bu yoqqa qo'yamiz. Uy, sal qoldi. Yana uka senmi? Kelma. Ma, sen kim bilan o'ynashayotganini bilmayapsan-da. Mayli. Kim bilan o'ynashayotganini bilmagani yaxshi bo'ldi. Bilganda yomon bo'lardi. Xo'p, qo'yamiz. Tekislaymiz, qora yog'ochdan qo'yamiz. Bu yerga ham qora yog'och qo'yamiz. Xo'p. Qora, qora, qora va qora yana yog'och. Qora yog'och. Bu yerga tez-tez qo'yamiz. Keyin bu o'rtasiga ham qo'ysak bo'ladi. Bu taraf like blok sindiradigan joy bo'ladi. Shunisi ma'qul. Yaxshi, zo'r joy. Tagiga like blok qo'yib, bu mening uycham bo'ladi. Tabi yashashga uycha kerak, yomg'ir pomg'ir yog'ib qolsa. Xo'p, endi buni sindiramiz, kirka. Yaxshi, kerak. Xo'p, buni sindiramiz, olma. Yaxshi. Sindiramiz, nima? Uy, panda. Xo'p, uramiz. Bor, yo'qol. Bu mani joyim. Bor. Va uryapti mana u. Panda ham uradimi? Bu o'g'il bolasimi? Mayli. Urdim, endi ham urasan. Kev, kev ursasan. Ur. Kev, ur, ur. Urmaydi, bitta ursa bo'ldi, menimcha. Xo'p. Endi qo'yaylik tepaga. Bu yoqqa qo'yamiz, chiqamiz tepaga. Tepaga. Bu pandani qaranglar, yeyishini, voy. Dahshat u, a? Yeyishini. И mana uni qarang, shunaqa o'tirib qolibdi. Uka, ko'rdingmi? Aqlli bo'lganga aqlli bo'lgin. Seni olib ketaman. Nimaga qarab qoldi bu? Qolaman deyapti. Kerak emas deyapti. Mayli, ketdik. Bu yerda sindiramiz demoqchi edim hozir. Endi bloklar qo'yib, to'g'irlab chiqib, bitta ikkita lucky blok sindirdim. Temir topdim. Qo'yib, sindirib, kech bo'ldi. Borib zombilar bilan urushib, yana kun bo'ldi. Keyin orada sehrlash stol ham yasadim. И qum. Qanaqa chiqib ketdi? Ha, qum bitta blok pastga tushirib qo'yadi-yu. Shunday bo'ldi. Mayli, tez-tez chopib tashlaylik, mashina yoqmayapti. Men nezaratli aslaha qilib oldim. Shunisi ma'qul. Borib oltinlarni taxlab qo'yib qo'ydim. O'lguncha to'g'ri bo'lmaydi. Xo'p, tarafni qo'yib, sindiramiz. Gaz yomon qilib tashladi mana shu yerda. Mana shu olmashga qo'yaylik va men lavalarni o'ldirishga keldim. Bu yoqqa uka. Aytgancha kanalga obuna bo'ling, tez-tez 100 ta bo'laylik. Videoga like bosing. Qani bo'lmasa birinchi qism tugadi.